Asosiy g'oyalar tongda xayolingizga keladi. Eng yaxshi olamshumul fikrlarni tongda siz qarshi olasiz degan edi mutaxassislardan, ya'ni dunyoning o'sha mashhur insonlardan biri va bu haqiqatdan ekan Rustambek, chunki tongda biz miyamizda o'sha tiniq fikrlaydigan jarayonga guvoh bo'lar ekamiz. Ha, yodingizda bor bo'lsa, bolalik chog'imizda ota-onalarimiz tuni bilan qiynalib she'r yodlay olmay o'tirsak, bo'ldi uxla, ertalab 4 marta o'qisang yodlanadi der edilar. To'g'ri va bu bejiz emas ekan. Ayni fursat biz bilan suhbatda yosh iste'dodli ijodkor Boriya Yunusov bo'ladilar. Qarshi olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va salom, dasturimizni xush ko'rdik. Rahmat. Xush kelibsiz. Qanday kayfiyatlar? Kayfiyatlar a'lo darajada. Uyg'onishga qiynalmadingizmi? To'g'risini aytsam, qiynaldim o'zim. Odatda nechta uyg'onasiz? Vaqtli turmas edim. Odatda 11-12 da turaman. Odatda 11-12 da. Uyqu nechta uxlanadi? Menimcha 2-3 da uxlanadi. Kech turganingiz qaysidir rejalaringizga ta'sir ko'rsatadimi baribir? Payt kelib qoladi, shunaqa kunduz ishim bo'lib qolganda xalaqit qilib uxlab qolib. Ko'p bo'lgan bunaqa payt. Tomoshabinlarimizni eng qiziqtirayotgan bir masala bor, Boriya. Bu ismmi, taxallusmi? Aslida qanday? Bu taxallus Boriya, o'zi aslida meni ismim Abduboriy. Qanday chiroyli ism. Shunday go'zal ismingiz bor ekan. Endi men rus sinfda o'qiganman, kollejda ham, maktabda ham shu sababli Boriya bo'lib chiqib ketib qoldim-da, uje keyin o'zgartirishga kech bo'lib qoldi-da. Uydagilar qanaqa chaqirishadi? Uydagilar Abduboriy deyshadi. Abduboriy deyshadi. Abduboriyda qolganingiz yaxshi edi. O'ylab ko'ring, hali ham vaqt bor. Hali ham kech emas. To'g'ri aytasizlar. Qarshiliklar bo'ldimi o'z uydagilar? Abduboriy qilamiz. Maqsadlar bor shunaqa. Mana bugundan boshlandi omon-omon dasturida Abduboriy deb yoziladi. Sizdan qarshimasmisiz? Qarshimasmisiz? Yo'q. Oh, ana. Asosan sizni loyiha orqali muxlislar ko'rishdi, e'tiborga olishdi. Sizga nima berdi loyiha? Menga to'g'risini aytsam, juda ham ko'p narsa berdi. Hayotimda ko'p burilishlar sodir bo'ldi shu artist loyihasi tufayli. Ozgina bo'lsa ham mashhurlikka ega bo'ldik. Ijodkor uchun bu kerak. Ijodkor uchun bu katta narsa. Bu narsani odam o'ziga qabul qilsa, yanada ko'proq narsa qilgisi keladi. Ijodkor odam. O'ziga ishonchi orti. Madan go'zalsan sen oqli bosta. Ya jonda tug'onlar xavfasta. Adutushmiyongam Oqat senge erishdim mening baxtim Aqqınıldım, yeah Kelyashaylik biz birga Bizning ertagimizda Östü düşman içida İkimiz oxirgacha En songi nafasgacha Yaxshi yomon kunimda bo'lasan yonimda. Jarayonda kuzatdik, bosqichdan bosqichga aynan sizni ijodingizda yaxshigina o'sishlar, burilishlar, o'zgarishlar sodir bo'ldi. Bu qaysidir ma'noda sizni mehnatga undadi, to'g'rimi? Men to'g'risini aytsam, musiqani tashlab qo'ygan edim. Shu sababli sekin artist loyihasi uchun kastingdan o'tdimmi, men tushundimki, yana menga imkoniyat berilyapti, keyin o'zim ustimda yana ishlashni boshladim-da. Nima sabab bo'lganda aynan o'sha musiqaga qiziqmasligingizga? Boshqa sohalarda ishlab ketdim. Nima logistikada ishladim. Dispetcherlarni o'rniga programma ishlaydigan qilib biz shu IT-shniklarni olib shunaqa qilganmiz. Hozir ham davom etyaptimi u ish? Hozir davom etyapti, lekin men sal uzoqlashdim, sekin. Chunki san'at meni o'z domiga tortib ketdi. San'atga qaytdim. Keling, endi tahsil jarayonlaringiz haqida gaplashsak. Qayerda o'qidingiz va o'qiyapsiz? Tahsil Glerdan boshlangan. 1-sinfda Glerga kirganman, violonchel chalganman. Kattalik qilmaganmi? Kattalik qilgan. Shuncha ko'tarib yurdim. 9 yil o'qiganman violonchelda. 9 yil shu og'ir narsani ko'tarib yurib, keyin o'zim kichiklashib mendan ham katta edim, deb qaytib kelganman. Keyin 9 yil o'qigandan keyin 9 yil shu narsani ko'tarib yurib, keyin vokalga o'tib ketib qolganman, sirkovoyga. 9 yil nimaga ko'tarib yurdim demadingizmi keyin? Shunaqa bo'ldi lekin. Baribir endi foydasi bo'lganda, foydasi. Albatta. Foydasi bo'lgan. Payt kelmadimi? Ke,
Şunu üken geldim başlara kalaydı, skrip koygen paytız gibi, doğru kemanı mı? Yo yo, ben Maytap'ta oku bürgen paytım. 4. sınıfta, Fransa şahırıda, Paris şahırıda. Mecnarundi konkursu, birinci oranı alıyorum, ben Velençel'den. Barakiyen. Kanakadır, okudum. Şimdi bir korgete o kızıl kotarı vermeken eken siz mi? Okudum, 7. sınıf, 8. sınıfta kızıkışım uca yakalıp. Vakalga kızıkışı başladım, ortağımla hanırladım. Bekim olup, peynirli çalıp, icat kıldık diye kolumuzdan kıyınca kıyın. Şu estradına ve sirk kolejiye vakal yönelişe kırgın ben. Ailenizde ham sanatkarlar var mı? Yok, ailemde leken sanatkar yok. Kolejden kıyın mı oldu? Kolejden kıyın, eğer bilseyle, kolejde oku vergen paytım, Broadway'de icat kıyın ben. Hayır. Kup muhlislerini ben Broadway'den arttırgın ben desem ben böyle de. Hayır. Şunlar paytlı bolardı, eşçi çoğun adamla gelip, anca adam var, 100 seneden kop adam yıkardıydı, konu gel. Zavuklu var, he? Zor, zor payetliydi. Hazır çıkmayı yapsız mı? Yok, hazır. Ne gibi, üyeli yapsız mı? Yok, üyeli işlemez, senin de... Nümedisi böyle de. Bir falan tepeye çıkandan ki adam üzerine kımıydı. Kuda kalısı... Kattı işle kılamızı, prodüsörüm var. Prodüsörle işleş niyetiniz var mı? Prodüsör ucu çıktı, kuda kalısı. Az tayarlamamız, Özbekçe afterski muallifliği koşuğunu çıkarışken. Unga kadar bor mu doğrusu? Unga kadar yok yok. Ben unga kadar maksadım başka bo'lgandi. Rossiyaga bor, Rossiyada ko'tarilish bo'lgan maqsadim. Shuning uchun ham bor bo'lib qolib ketgandi. Keyin artist sababli. Abduboriy bo'ladilar. Endi sekin-asta Abduboriylashyapmiz-da. Hop, bitta narsani aytib qo'ysam mayli, Abduboriy Abduboriy deyishyapti. Men ommaviy axborotda bo'raman. Baba qidirib topishganda endi ko'rishadi-ku. Shuning uchun. Biz kuzatdikki sizni blogerlik yönelişi ham kızı kalsın. Şu orada tanafus bop koyan paytı, bloggerliğimden hem şugullanıp gördüm. Kabakla da aşule etip yürüdüm, Broadway da aşule ettim. Hemen arası hıp gördüm de, TikTok hıp gördüm. O zaman hemen arası sınıp gördüm. Kaysi mavzular sizin o yerde etibarınızı tarttı? Kaysi mavzular da icat kıldınız? Bloggerlik ham kaysidir ma'noda icatın bir kısmı deb aytishimiz mumkin bugungi kunda. Musiqaga yaqinroq bo'lgan kontentim. Kimli o'zgarishi, perexodlar, har xil montajga bog'liq videolar ko'p bo'lgan. O'zim ham qo'shiq aytganimni ham ko'p marta qo'yganman, lekin unaqa zo'r bo'lib ketmadi. Shuning uchun keyin sekin muzikani tashlab qo'ygan edim-da. Bitta bir topshiriq bor sizga. Bir necha ijodkorlar ism-shariflarini ketma-ket aytamiz. Kuylayotgan paytingiz va siz uni o'zgartirgan holda popuri hosil qilib berishingiz kerak bo'ladi bizga. Tayyor musunuz? Akapella da demak. Qo'limizdan kelgancha. Sevara Nazarxondan boshlaydik. Boshladik. Sevara Nazarxon. Bu oqshom kechalar tonggacha kezaylik bog'aro ikkimiz. Gelmasan muhabbat sayrıga Şahılxon sen ketme degan sözüm yuragimda azoblarımga birdan marmonlarımga malham sen ketme bu nolam için yuragimda sababını bilasan, fakat seni sevaman, sen ketma. Michael Jackson. Boy, Michael Jackson. What about sunrise? Woo. What about rain? What about all the things that you see with what you get? Did you ever stop to notice? If you for me, we've been shy. Did you ever stop to notice the crying weeping within shy? Bolalar. Umrimda birinchi bor o'ylashga majbur qilgan mehrimni qozongan va unga javob bermagan. Go'zalim. Men iqror bo'ldim shunga o'xshamaysan hech kimga go'zalsan sen juda sevaman balki men shunga seni shunga birgalikda hayolim senda
Hayolim sende, hayolim sende. Yodumda vesoli, yodumda vesoli. Bravo. Mana shu yo'nalishda ketish sizga yoqadimi yoki bir o'zgacha bir ko'rinishda yana muxlislarga ko'rinish niyatingiz bormi? Ya'ni prodyuser bo'lmagan yo'nalishlarga ham. Yo'q, seni tog'ang emas. Masalan, yo'q, bunaqa niyatlarim yo'q. U darajada emas, ha? San'atni nonini yeyish oson emas, deyishardi. Misol uchun ko'chada podzemniy perexodlarda ham mashg'ul etganman-da, payt kelganda. Shuning uchun shu qadar yaxshi ko'rgansiz. Ko'chada sovuq bo'lsa ham, qish bo'lsa ham, payt kelganda masalan, qishda sovuqda hamma uyga yuguryapti, men bu yerda sovuqda ashli to'ma og'zlarimdan tutun chiqib. Qiyinchilik va odam ko'rish kerak-da, bu hayotda bo'yliman. Jahon miqyosida xudo xolasa, oliy ta'lim olish. Musiqa yo'nalishida. Musiqa yo'nalishida oliy ta'lim nasib etsa, bu bilimlarni yana ham mustahkamlab, xalqqa o'zimizni yanada tanitishda. Niyatingiz. Yaxshi niyatlaringizga yeting deymiz. Ana endi esa biz sizni Omonomos sahnasiga taklif etsak bo'ladi. Ajoyib yoqimli qo'shiqlardan erta tongdan birgalikda bahramand bo'lamiz va umid qilamizki, teletomoshabinlarimiz uchun ham bu yoqimli jarayon bo'ladi. Demak, qarshi olamiz Omonomos sahnasida yosh ijodkor Bore Yunusov yoki Abdubori Yunusov. Rahmat. Muhabbat juda ham eski tuyg'u, lekin har bir ko'ngil uni qaytadan jonlantiradi degan tarzda. Qayta yangilaydi chindan ham. Biz sizga tashakkurimizni aytamiz. Sevgi, muhabbat qo'shiqlaringizdan ufurib tursin. Rahmat katakan. Yangi ijodlarga omad tilaymiz. Kuzatgan hammaga ham, hammaga rahmat deb qolaman. Va shu lahzada dasturimizning bu galgi soni uchun ajratilgan vaqt o'z poyoniga yetib borayotganligini ma'lum qilamiz. Sevib, sevilib yashang deymiz azizlar. Albatta. Bugun erta tong yangi imkoniyatlar uchun, yangi orzular uchun ochilgan eshiklarni hech qachon shunchaki qarshi olmang. Shaxdam qadamlar bilan, yorug' yuz bilan boring deymiz. Bugun barchamiz uchun berilgan imkon. Kimningdir dilini og'ritgan bo'lsak, uzr so'rashga yoki xatolarni to'g'irlashga imkoniyat bor. Ana shu imkoniyatdan to'g'ri foydalanish hammamizga nasib etsin deymiz. Ayni lahzangizni seving, hayotni seving, o'zingizga, yaqinlaringizga bo'lgan mehr muhabbat sizni hech qachon tark etmasin. Omon-omonni ham sevishda davom eting. Chunki omon-omon ijodkorlari sizni sevadi. Yana omon-omon kunlarda, omon-omon dasturda didorlashguncha. Xayr, omon bo'ling. Hammaga yaxshi kayfiyat.